سویس آلپ تاغلاری افغانستاندن آنچه اوزاقته. اما فریبا و یولدوز هاشمی بو چوققلرده پاریس اولمپیکی اوچون تیارگرلیک کرماقته. اپاسینگیلر بر نیچه آیلیک نا انقلیکتن سونگ اوینلرده افغانستان وکیللاری بولش اوچون تنلنگن مخصوص گروه اعزالاریدر. اولر اولمپیکته برگلیکته بارشتن خورسان ایکنلیکلرنی ایتشده. وقتند منو او کان فریبا جان خوش بولی چون که بزلا اولین قزلار بس که افغانستان دن بو اولمپیک فارستر نمایندگی قلب زو کان جای خوشحالی ده بزلا عمر بزدا بر مرتا اولمپیک ده اشتراک قلار آرزو بز بوده بوده بار بز آرزو بزدا اشتاتمز یولدوز و فریبا سویستگی بوتون جهان بایسکل منوچیلر مرکز ده استقامت قلشده. Bu ular o'sib ulg'aygan an'anador shimoliy Faryob viloyatidan ancha uzoqda. U yerda opa-singillar bir-birlariga boyskil haydashni o'rgatishdi va birinchi poygalarida kimliklarini sir saqlash uchun niqob kiyishga majbur bo'lishgan. Boyskil minayotgan ayollarni ko'rib g'azablangan odamlar ularga tosh otganlarida ham ular bir kun Olimpik o'yinlarda qatnashishni orzu qilishgan. Tolibon 2021-yilda Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga kiritgach, ayollar huquqlariga katta cheklovlar qo'ydi. O'z kelajagidan qo'rqib, opa-singillar boyskil jamoasidagi aloqalardan foydalanib, mamlakatni tark etishdi. Men endi Afg'onistonga xususan maktabga ham qizlar bora olmaydi, dars o'qiy olmaydi, uylarda qolgan. Shuning uchun ham ko'p muhimmis ayollarni siz bilan xo'aringizni uzuri. Xo'p, hozircha hamma biladi ki, nima raqam sharoit Afg'onistonda. و امیدوار من مسئول اینه که در افغانستان گلر کرسلر حیال افغان حیالر قلاله در کتا کتا جا که گیتسه اولار در پرسد بیرلسه اولار در پرسد محیا بولسه مکتب در آچلسه و برنچه مرتبه در من بو افتخار در افغانستان تعلق بیرمان افغانستان حیالر گه تعلق بیرمان بولرگه اولار اوچون من بولر بگم کتامن Parisda Yulduz va Fariba 3 erkak va 3 ayoldan iborat bo'lgan Afg'oniston Olimpik terma jamoasining erkak va ayol teng bo'lgan guruhining maxsus a'zosi bo'ladi. Ushbu jamoani yuborish to'g'risidagi qaror Talibonga faqat erkaklar jamoasini o'yinlarga yuborishga ruxsat berish yoki yo'qligi haqida bir necha oylik noaniqlikka barham berdi. Xalqaro Olimpik Komitasi endi Talibonning ich bir rasmiysiga Paris Olimpikiga borishga ruxsat berilmasligini aytdi. Meni orzum ediki avvalin nafari bo'lsam va bir iftixor buzurg kasb qilsam. Meni tanho dedim Olimpikka kasbi bitirgan imtiyoz, finish va bir dastavord vatanimga va bir dastavord hayol afg'on hayollarida. Yulduz va Fariba uchun orzulariga erishish unchalik oson bo'lmadi. Har qanday to'siq va qiyinchiliklarga qaramay, ular jahon o'ngida Olimpik o'yinlarda o'z mahoratlarini namoyon etib, muvaffaqiyatni qo'lga kiritishga bel bog'lashgan. Bu bilan birga ular dunyo sahnasida Afg'onistondagi ayollar va xotinlarning vaziyati va taqdiriga dunyo hamjamiyatining e'tiborini ham tortishni niyat qilganlar. Oldinda turgan qiyinchiliklarga qaramay, ular Olimpik o'yinlarida o'z mahoratlarini butun dunyoga namoyish qilib, g'alabaga erishish uchun ahd qilganlar. Ular uchun bu sportdan ko'ra ko'proq narsani anglatadi.